botir qodirovni onasi zulxumor qodirova sher akami haqiqiy nikohli ayoli bo'lgan. Men shu ayolda sher akami yonida xavfsizlik bo'yicha xizmat qilgan bo'lsam, 78 yildan boshlagan bo'lsam, ayol 79 bo'lgan bo'lsa, shu 9 oy shu ayolni men qo'riqladim. Birovga bildirmadik. Sababki keyingi paytlari bizni Andijonda ayniqsa sher akami haqidagi yaxshi gaplar, haqli gaplar chiqdi-da farzand to'g'risida. Shuning uchun sher akam shu ayolni menimcha shu o'zlari kelish xohlab nikoh qilib olgan bo'lsa, men shu ayol to 9 oy tug'ilguncha men shu ayolni qo'riqladim, yonida bo'ldim. Ayol juda ham bir dilbar, mehribon ayol. Endi mana akalar aytyapti, tug'ilgandan keyin ham bu bola haqida ko'proq hikoyada bo'ldik. Endi bir narsani aytish kerak, sher akam 83 yillarda gidelar imomlar sher akam ustidan material to'plashgan, Zulxumor Qodirovani voyaga yetmasdan uylangan ekan deb material qilishgan. Men bu vaqtda endi ish boshlaganman, lekin deb aytdim. Meni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida 3 kun podvalda saqlashdi, qo'lda kayinlarcha harakat qildi. Shu polkovnik Chori degani bor ekan, men hujjatlarimni ko'rib, bu partiya a'zosi ekan, otasi uchastkaning voyni ekan degandan, ular sal bo'shashib qoldi. Meni qo'yishib yuborib, ular orqamdan odam qo'ydi. Men shu ichki ishlar boshqarmasidan chiqib, to'g'ri Abbos polkovnikni birinchi ma'muri bo'lgan amakimiz Sharobiddin Yo'lchiyev huzuriga borib, bo'lgan voqeani aytdim. Manaqa bo'lyapti, sher akamni qamamoqchi bo'lishyapti. Naqa gap edi. Bu yo'l yurdida meni olib o'sha paytda viloyat obkomsigida Solijon Mamarasulov degan odam bo'lardi. Shu odamni kabinetiga meni ham birga olib kirdi. Bo'lgan voqeadan tushuntirdi, lekin odam meni so'radi. Manaqa bo'lyapti dedim. Sher akam qayerda dedi. Sher akam bir yerda dedi. Bekitib qo'yganman dedim. Ayoli qayerda? Ayol ham men bekitganmiz dedim. Bo'lmasa chiqib tur dedi. Men bir soatlarcha qabulxonada o'tirdim, keyin chaqirishdi. Eshikdan chiqayotib obkom sekretarini ikki qavatli eshigini birinchi qavatini yopib ikkinchi qavatni eshitib tursam, shu endi qulog'imga chalindi. Menimcha Moskvaga telefon qildi. Shu Gorbachyovdan salom alaykum bor ekan. Shu bilan gaplashdi. Endi eshitaman deb tursam, bu yerda odam kelib qolib, men chiqib ketdim. Bir soatda degan meni chaqirdi. Men oldiga keldim obkom sekretariga. Sen dedi, sher akani topib dedi. Ertaga Toshkentga bosh prokuraturaga gidelyani huzuriga o'zing olib borasan dedi. Bir soat ichida agar chiqmasa dedi, menga qo'ng'iroq qilasan dedi. Shaxsan kuzatib borib, kuzatib olib kelasan, topshirib berdi. Xullas bu holat bo'yicha Toshkentda bizni kutib turgan nuralarga qabul gap telefon qildik. Xullas sher akamni kuzatib olib bordik. Haqiqatan 55 minutda sher akam gidelyani huzuridan chiqdi. Xullas endi sher akam shu botirni sababli shu Zulxumorga uylanganligi uchun bu mashuncha azob tortdi bu yerda. Shuncha azob tortdi shu mana botirni. Endi shuncha aytib qo'ymasam, botir endi sher akamni to'liq qonli farzandi. Uning uchun hech narsani keragi yo'q uni. Hamma narsani akalar aytyapti, og'ina aytyapti. Endi Shohjahon kelsa, Shohjahon ham sher akamni farzandi. Shohjahonni tug'ilishida shu tug'ilish arafasida shunaqa ko'chadan ma'lumot keldi, shu bola tug'ilganda o'g'irlab ketishi 30 ming pul qo'ygan ko'chaga, o'sha paytda pulga 30 ming. O'sha paytda men oliy militsiya maktabiga o'qishga kiryotib, 3ta ekzamen topshirib qo'ygandim. 4tasini topshirsam tugardi. Shu bir kun qolganda shu haqiqatan shu Gulnora singlimizni shu borib roddomga bor. Shu bola tug'ilib, roddomdan chiqquncha men o'sha roddomda bo'ldim. Shu Shohjahonda ham imkoni borcha sohada. Keyingi holatlarda ham o'shuning uchun men aytmoqchiman, sher akam juda ko'p azob tortdi. Shuning uchun men bolalardan iltimos qilaman, shohdan ham iltimos, Zirg'om sendan ham, Botir sendan ham. Senlar endi sal o'zlaringni yig'ishtirishib oling. Bu odam bu hayotda bir hayotda mazza qilib yashamadi. O'rislar tig'izi bo'ldi, idilyanda bo'ldi. Mustaqillikdan keyin mana o'zingizlar ko'rdinglar. Endi mo yuz boshimiz kelib shu jinni yuzaga chiqarib qo'ydi mana. Yurtboshimiz Andijon viloyati safarlarida, tashriflarida sherali jo'rayev haqida
juda ham bir zo'r ulug' gap gapirdi. Agar shu odamga adolatsizlik bo'lmaganda hozir yonimizda turar edi degan bir bir juda bir xalqni qalbiga tegadigan gap qildi. Xalqimizni qalbida bu abadiy qoldi desam bo'ladi. Shuning uchun kelinglar, shu sherak ham tinch qo'yadi, shu odam bir hayotda ham bir yaxshi yashayolmadida, endi go'rida tinch yosin, iltimos, hamma ommaviy vositalarda iltimos, shu odam tinch qo'yaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.